Keyin man bu chirigan uyingizni sotib, o'rniga yangi дом olamiz. Ortgan puliga manga mashinami yoki bo'lmasam chet elga sayohat qilib kelsak ham bo'ladi. Mazza qilib kelamiz. O'ylab ko'rish kerak lekin. Mashina, chet elga sayohat deysanmi? Yaxshi fikr. Faqat undan oldin san ketasan. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? O'g'lim, shu xotining akang bilan oralaringga sovuqchilik tushirib qo'yishidan qo'rqyapman. Bilaman, bolam, sen unaqa beoqibat ukamassan. Lekin ayol kishini makri yomon bo'ladi. Sizni tushundim. Bu yog'ini menga qo'yib bering, oyi. Qattiq urmadimmi, aka? Agar yana turganingda o'zim dabdalang chiqaraman. Ozgina qoldi ishonib ketishimga. Men hech qachon kimdir uchun jigarimdan voz kechmayman. Ahilchiliginglarga ko'z tegmasin, bolam. Kelin, sizni shunchalikka borasiz deb o'ylamagan edim. Sizdaqa kelindan Xudo asrasin. Qolaman o'tkinchi olam, mol dunyoga buncha o'ch bu odam. Cho'ntak bo'sh bo'lsa bosma qadam, mensimasdan qarar ko'z xirdan. Sezmay qolaman aldaydi odam, qo'rqmaydi harom non yer.